Hammaga salom, bu interaktiv fizika kanali va sizlar bilan Kamina Izoz. Demak, bugungi darsimizda o'tgan 19-chi mavzu yuqoriga tik otilgan jismning og'irlik kuchi ta'siridagi harakati mavzusi bo'yicha masalalar yechimini ko'rib chiqamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. 1 2 3 Masalalar yechimi uchun interaktiv fizika kanaliga yuklangan universal to'plamdan 50-chi paragrafni qidirib topasiz va ushbu 50-chi paragrafdan 70-chi masalani ko'ramiz. Demak, o'qiymiz. Yuqoriga tik otilgan jism 5 sekunddan so'ng qaytib tushdi. Eng yuqori nuqtasiga nuqtagacha jism necha sekund davomida ko'tarilgan? Juda ham oson masala, ya'ni o'tgan mavzuda esingizda bo'lsa, jism ko'tarilishga ketgan vaqt va tushishga ketgan vaqtlari teng dedik va bu vaqt umumiy vaqtning yarmi hisoblanadi. Bundan kelib chiqadiki, demak, 70-chi masalamiz shunchaki umumiy uchish uzoqligi 5 sekund bo'lsa, demak, bundan kelib chiqadiki, ko'tarilish balandligi va tushish balandligi undan 2 marta kichik. Ko'tarilish balandligi ham 2,5 sekund, tushish vaqti ham 2,5 sekund. Bundan kelib chiqadiki, bizda E javob. Tezroq bajarishga harakat qildim. Albatta, mavzuni ko'rib chiqsangiz, siz ham ishonchingiz komil bo'ladi bu narsaga, ya'ni osonligiga. Keyingi masalamiz bu 73-chi masala. 4 metr taqsim sekund tezligi bilan yuqoriga tik otilgan jism tezligi necha metr balandlikda 2 marta kamayadi? Mayli, buni qaraymiz. Demak, 73. V bo'lgan yuqori 4 metr taqsim sekund. V 2'lik 2 metr taqsim sekund. Va bizga topilishi kerak H'ni. Demak, berilgan deb yozib oldik. Va endi chizamiz rasmni. Jism yuqoriga qarab V 0 va tezligi bilan otilyapti va qaysidir nuqtaga kelib uni tezligi V 2 teng 2 metr taqsim sekundga teng bo'lib qoldi. Va bizdan so'ralayotgan narsa ushbu balandlikni topish. Formula esingizda bo'lsa, yuqoriga tik otilgan jismning formulasi bu yuqoriga tik otilgan jismning balandlik formulasi bu quyidagi formulani topiladigan v kvadrat minus v nolivoy kvadrat minus v 2 kvadrati bo'lingan 2j formuladan topilar edi. Buni keltirib chiqargandim albatta. Demak, h teng bo'ladi bizda v nolivoy 16 minus 4 bo'lingan 20. Ikkovini ayirsak 12 0,6 metr degan javob kelib chiqdi bizda. 73-chi masala. Albatta, azizlar, ushbu videoni oxirigacha ko'ring, chunki video oxirida siz uchun yangilik bo'lgan bir narsani aytaman, ya'ni ko'rsatib o'taman, to'g'rimi? Yangilik bor. Xo'p. Albatta, videoni oxirida ushbu yangilik bilan tanishasiz. 74-chi masala. Jism qanday boshlang'ich tezlik bilan yuqoriga tik otilganda u 5 sekund o'tgach 10 metr taqsim sekund tezlik bilan pastga harakat qiladi. 74 berilgan. Demak, berilganlik bo'yicha bizda t vaqt berilgan 5 sekund, v 2 berilgan. Hozircha 10 metr taqsim sekund qilaman, lekin keyin sal boshqacharoqligini aytib o'tishim kerak. Va bizda v nolivoy otilish tezligini toping deyapti. Bunda j 10 metr taqsim sekund kvadratni bo'lamiz. Demak, jism yuqoriga qarab v nolivoy tezlik bilan otilyapti va u yuqoriga qarab harakatlanib, qaysi nuqtada to'xtadi va yana
orqaga harakatlanyapti. Unda mana bu tezlik v2 10 metr tasm sekundga teng ekan va umumiy vaqt shu trayektoriyani bosib o'tguncha ketgan vaqt bu t 5 sekund ekan. Endi v2 ni biz 10 metr tasm sekund deb olsak bo'ladi. Lekin e'tibor berayotgan bo'lsangiz, v0 va v2 ni yo'nalishlari qarama-qarshi yo'nalgan. Agar biz musbat yo'nalishda yuqoriga yo'nalgan yo'nalishda olsak, masalan, y o'qini yuqoriga yo'nalsak, bizda v0 bu plus qiymat qabul qiladi. G minus qiymat qabul qiladi. Va v2 ham minus qiymat qabul qiladi. O'q yo'nalish bo'yicha. Endi formulani yozamiz. V2 teng v0 minus gt dedik. Aha, va bu agar o'rniga qo'yib chiqsak, v2 teng v0 minus 10t. Va bu narsa teng bo'lyapti bizda minus 10 metr tasm sekundga. Undan kelib chiqadiki v0 teng t bizda 5 sekund. Demak, mana bu narsa 50 bo'ladi. Plus qilib o'tkazib yuboramiz. V0 teng 50 minus 10. 40 metr tasm sekund ekan. Tushuntirish, yechish juda ham oson, lekin tushuntirish ancha vaqtni oladi. Shuning uchun ko'p kishiga tuyulishi mumkin juda ham sekin tushuntirar ekan degan. Bilganlar uchun albatta, bilmaganlar uchun qancha sekin tushuntirsam shuncha yaxshi. 101-chi masala, ikki shahar bir nuqtadan bir xil 20 metr tasm sekund tez, ikkita shartcha bir nuqtadan bir xil 20 metr tasm sekund boshlanish tezligi bilan 1 sekund vaqt intervali bilan yuqoriga tik otildi. Ikkinchi sharcha otilgandan keyin necha sekund vaqt o'tgach sharlar uchrashadi? Juda ham ajoyib masala. E'tiborliroq bo'lamiz. 101-chi masala. Berilgan. Demak, V1 teng V2 teng V teng 20 metr taqsim sekund. G teng 10 metr taqsim sekund kvadrat va yana nima berilgan? T teng T1 teng 10 sekund, yo'q, 1 sekund. 1 sekund topilish kerak. Ular uchrashadigan y deylik. Ular uchrashadigan nuqta balandlik. Mana keling y o'qi 0 satni belgilab olaylik. Keling o'qish yozib olamiz yaxshisi. X da va xo'p, demak jismlar birinchisi ketma-ket ravishda yuqoriga qarab otilyapti. Birinchi bitta jism otildi. V teng birinchi sharcha ochildi. V tezlik bilan otildi va u harakat boshlangandan keyin 1 sekund yurayaptida ushbu nuqtaga yetganida ketidan ikkinchi sharcha otilyapti. V tezlik bilan bu ham otilyapti. Endi aytilyapti, xuddi shu nuqta shu holatda ular uchrashish nuqtasini toping, ya'ni balandligini. Vertikal otilgandan keyin gorizontal yo'nalishda harakat bo'lmagan uchun bir nuqtadan ko'tariladi, ya'ni vertikal yo'nalishda. Xo'p, qanday qilib yechiladi? Bu juda ham oson. O'tgan mavzuni oxirgi qismida jism koordinatalari va ikkita jism yuqoriga otilgan ikkita jism harakati tushunchasi bilan tanishtirib o'tgandim. Bu xuddi o'sha bilan yechiladigan masala. Demak, yozamiz. Birinchi jism 1 sekund vaqt o'tgandan keyin deyilyapti. Demak, avval bilib olaylik. 1 sekund vaqt o'tgandan keyin jism qancha balandlikka ko'tariladi? H 0, ya'ni y 0 teng bo'ladi. Formulaga qo'yib yuboramiz. V2
T1 ve 2 T1 mas. Bu pastan otel yaptı. V T1 minus J T kvadrat tasım 2. J paske yönelgen. Demek Y 0 oytayım bula. Demek V bizde 20. T1 bizde 1 sekund. Minus 5 12 bo'lsa 5 bo'ladi. 5 ko'paygan t kvadrat 1. Ne y 0 voy 15 metrga teng ekan. Ya'ni 1 sekund ichida birinchi jism 15 metr balandlikka ko'tarilibdi. 15 metr. Endi 15 metrga ko'tarilgandan so'ng 1 sekunddan so'ng pastdan o'sha nuqtadan yana boshqa jism xuddi shunday tezlik bilan otilyapti. 20 metr tasm sekund tezlik bilan. Vau. Endi ularni uchrashish nuqtasini topishimiz kerak. Endi e'tibor bering. Birinchi otilgan jism ko'tarilyapti, qanaqadir nuqtaga yetadi va pastga qarab harakatlanish boshlaydi. Albatta u burilmaydi, endi shunday ko'tarilib, shunday qaytib tushadi. Yani ko'tarilgandan keyin yana pastga qarab harakatlanib boshlaydi. Pastdan otilgan jism ham xuddi shunday harakat qilib boshlaydi va qaysidir nuqtada ular uchrashishadi. Qanchadir vaqt o'tgandan keyin y. Biz xuddi shu y'ni topishimiz kerak. Demak, vaqt boshida 1 sekund o'tgandan keyingi vaqtni hisobga olamiz. Demak, yozishni boshladik. Demak, y teng birinchi jism uchun yozamiz. Y teng birinchi jismda boshlang'ich koordinata bor. Y 0 voy plus V. V ham o'zgardi. Ha, V ni topganimiz yo'q ekan. Mayli, V ni topamiz. V 2 T vaqt boshlandi va minus 5 T kvadrat. Endi Y uchun ikkinchi formula yozamiz. Endi ikkinchi jism bo'yicha. Ikkinchi jismni boshlang'ich koordinatalari yo'q. Shuning uchun uni shunchaki V tezligi bo'lsa V bo'lsa V T minus 5 T kvadrat deb yozamiz. Endi quyidagi sistemani bajarib olishimiz kerak. Keling o'rniga qo'yaylik. Yaxshisi Y teng. On beş plus V ikini yazmamız ki. O V ikini mi geteyim bula? V ikini daha mı olsan? V ikiden V nol boya geldiğin gibi formülden minus JT buladı. Demek Y'ma minus 10 ten 10 metre tasım sekund. V iki şu geteyim. 10 kopaygan T minus da 5 T kvadrat. Va Y'imiz ten yana 20 T minus 5 T kvadrat. İki de denilemen ayrı oramız. Ve bizde kelip çıkadı ki 15 minus 10 T. Yani 10 T'den 20 T'ni ayırsak 10 T. 5 T kvadrat ile bir uru bulan kıskarıp gidiyordu. Ve 0 diyen cevap da olamız. Y'den Y'den ayırsak 0. T'den 1.5 sekund diyen cevap. Demek 1.5 sekunddan keyin ular uchrashar ekan. Yani bittasi ko'tarildi, tagidan ikkinchisi otildi, ko'tarilib to'qnashdi. Uchrashdi yani. Xo'p, keyingi masalamiz bu 78-chi masala ekan. 78-chi masala o'qiymiz. Jism 30 metr tasm sekund tezlik bilan yuqoriga tik otildi. U 25 metr balandlikdan yuqorida necha sekund bo'ladi? Bu aslida juda ham oson masala. Oson deb ham bo'lmaydi, lekin men uchun oson tuyulyapti. Endi siz uchun qanday bo'ladi bilmadim. 78-chi masala berilgan. Demak, berilganlar bo'yicha delta t deylik. Delta t ni topish kerak. Xo'p, jism otilyapti. Yuqoriga qarab v nolga tezlik bilan va u harakatlanyapti-da. Trajektor harakatlanish trajektoriyasi ko'rinishda bo'ladi. Va
Ma'lum bir balandlikdan yuqorida u necha sekund bo'ladi degan savol berilyapti bizga. Juda ham oson masala, juda ham oson. Bizga shunchaki V2 ni topa olish zarur. Va tushuntiraman nima uchunligini. Qarang, e'tibor bering. H teng formulasi esingizda bo'lsa, yuqoriga tik otilgan jismda agar 2 momentdagi tezlik berilgan bo'lsa, quyidagi formuladan topilar edi. Kvadrati bo'lingan 2g. Va bundan biz V2 ni chiqarib olamiz. V2 ni chiqarib olsak, 2g bu yoqqa ko'paytiruv bo'lib o'tib ketadi. V2 bu tomonga plus va 2gh tengdan bu tomonga minus bo'lib o'tadi. V2 ni darajasi borligini hisobga olsak, quyidagi formula bilan topiladi. H balandlikni bosib o'tgandan keyin yuqoriga otilgan jism tezligini topish uchun. Biroz tez ko'rsatdim o'zi. Ne demek ki? Zastıda 900 minus 2gh. 20 kopyalayan 25. 500 neyse, turist kola turistden 20 metre tasım sekund deyken cevap gelip çıkadı. Demek ki 20 metre tasım sekund iken. Şimdi, hudu şu satıqdan, yani 25 metre balanlik satıqdan, uşa yani V2 tezliği bilan ot etken koladan, şu satıqa yani qaytıp kelgün geçe bo'lgan harakat davomida qancha vaqt sarflanadi deyilyapti. Endi e'tibor bering. Keling, mana bu qismini o'chirib tashlaymiz. Rasmni. Ya'ni pastki qismini chalg'imaslik uchun biz V2 ni topganmiz. Mana pastki qismini o'chirib tashladim. Va bizda mana bu qism qoldi. Endi e'tibor bering, bu mana shu qismdan boshlab xuddi u pastdan yuqoriga vertikal ravishda otilgan jism harakati bilan to'g'ri kelyapti. Ya'ni o'sha harakatni o'zi, shunchaki u qaysidir satiqdan turib bu narsa bo'ladi. O'sha satiqni yo'q deb olamiz, 0 nuqta deb olamiz, yuqoriga otilyapti deymiz. Ya'ni yerdan turib 20 metr tasbisiga tezlik bilan yuqoriga otilgan jism harakat vaqtini topishimiz kerak. Bu eng oson topish yo'li. Va esingizda bo'lsa, ko'tarilish va tushish vaqti teng bo'ladi va ular umumiy uchish vaqti ularning qo'shilmasiga teng bo'lardi. Ya'ni bu qanday topilardi? T2 teng V2 bo'lingan, keling delta t deylik. V2 bo'lingan g bo'lsa, shuni 2 ga ko'paytirmas, ya'ni ko'tarilish va tushish vaqti ikkovi teng, 2 ga ko'paytiramiz. 2 ko'paygan 20 bo'lingan 10. Albatta azizlar, agar siz bu darsdan teoriyani ko'rmasdan ko'rayotgan bo'lsangiz, meni gaplarim juda ham tushunarsiz tuyulishi mumkin sizga. Shuning uchun albatta maslahatim teoriya bo'lib chiqing. 4 sekund harakatlanar ekan. Xo'p azizlar, endi bugungi darsimizni yangicha qismiga o'tamiz. Foydalanuvchilarimizdan biri, ya'ni obunachilarimdan biri yozib yuboribdi. Gubkina to'plamidan ham masala yechimlarini ko'rsating deb. To'g'risi tushunmayman, nima uchun Gubkinadan yechib ko'rsating deyilganini. Menimcha ular boshqa masalani ko'rmagan, boshqa masalalar to'plamini ko'rmagan bo'lsa kerak. Chunki sizga bir narsani aytishim kerak, bu endi meni shaxsiy fikrim. Hech kimga bir narsani isbotlash niyatim yo'q. Men shu paytgacha 10 dan, balki 20 dan ko'p kitobni yechib chiqqan bo'lsam fizika fanidan, men uchun eng bema'ni kitob bu xafa bo'lish kerak emas Gubkina kitobi. Nima uchun bunday fikr? Yo, u yaxshi kitobdir, lekin menga yoqmadi masalan. Shaxsan menga yoqmadi. Nima uchun? Chunki shu paytgacha Goldfarb, Rimkevich, Balash, yana bir qanaqadir kitoblar qolgan esimda yo'q. Ko'p kitoblarni yechib chiqqan bo'lsam, ularning orasida eng yomoni menga yoqmagani bu Gubkina to'plami. Gubkina to'plami desa noto'g'ri bo'ladi. Bu Chernovtsan kitobi. Avtori Chernovtsan. Va bir narsani aytishim kerakki, men Gubkinaga Chernovtsanni yechmasdan kirganman. Shunchaki
Goltar degan kitob bor, u juda ham yaxshi. Chernotsandek juda ham nima desam bo'ladi. Chernotsand yoqmagan tarafi oldin yechmaganman, Gubkina kirishim uchun Chernotsand nima kerak bo'lmagan menga. Shundoq ham 95 ball olib kirganman. 5 ball nimaga xato qilganimda vazn va vaznsizlik mavzusida aytib o'tgan edim. Xo'p, nima uchun Chernotsand menga yoqmadi? Chernotsand bilan ushbu, ya'ni 2019-2020 yilda bir o'quvchim bilan individualni shug'ullanganman va hozirda u Mifida o'qiyapti albatta. Va uni bir necha marta kayfiyatini ko'tarishga to'g'ri keldi. Ya'ni moralni psixologicheski juda ham qiyin bo'lgandi. 3 kunlikka tushib qolgan. Nima sabab, nima? Chunki u oldin fizika bajarmagan, masalalar to'plamini ko'rmagan, oddiygina to'plamni ham ko'rmagan. Va birdaniga Gubkinga kirish uchun Chernotsanddan foydalandi. Va Chernotsandda yomon tomoni, mavzuni boshida bitta ikkita elementar masala beriladi va undan so'ng dab durustdan juda ham qiyin bo'lgan masala tashlanadi. Ya'ni o'quvchilar uchun, o'qituvchi uchun emas. Va ushbu masalani ikkita elementarni masalani tushuntirib birdaniga qiyin masalani tushuntirgan paytim tushunishim mumkin, lekin mustaqil bajargan payt uni bajarishda iloji bo'lmadi u uchun va u o'zicha o'yladiki, fizika menda o'xshamayapti deb. Va shuning uchun juda ham ko'p harakat qilishimga to'g'ri keldi. Juda ham qiynalganmiz biz ikkovimiz ham. Eminna Chernotsand kitobini deb. Lekin shunday bo'ldiki, Chernotsandning eng qiyin masalalarini tashlab ketib, ya'ni o'sha bunday qilish kerak emas. Bitta kitob boshlandi, to'g'ri yechilish kerak. Tashlab ketdik va eng oson, ya'ni ushbu to'plamdagi, kanaldagi to'plamdan osonroq bo'lgan masalalarni shunchaki yechib chiqdik. Vaqt kam bo'lganimizdan. Va u grant asosida Moskva yadroshunoslik universitetiga grant asosida o'qishga qabul qilindi. Xabaringiz bo'lsa kerak, Gubkin bu yil o'quvchi qabul qilmadi. Pandemiyan debmi, to'g'risi tushunmadim. Ko'proq shu pandemiyan deb bo'ldi menimcha. Mana shunaqa, lekin albatta obunachimni xafa qilish niyatim yo'q. So'ragan ekanlar, bitta Chernotsanddan ham, ya'ni Gubkin masalalar to'plamidan ham ushbu mavzu bo'yicha masalalar yechimini ko'rsatib beraman. Chernotsandni ochamiz. Chernotsandni albatta yukliman kanalga. Ushbu kanalga yoki boshqa ikkinchi kanalimga yukliman. Ha do'stlar, ikkinchi kanalim ham bor, o'z kanalim ham bor. O'ylab ko'ramiz buni. Muhimi siz ushbu to'plamda olasiz. Ha, menda aytgancha uni rus tilidagi tarjima holidagisi yo'q. Albatta agar kimda tarjimasi bo'lsa, tashlab yuborsin. Qatiya balki kerak ham yo'qdir. Internetga kirsa u narsa ko'p. Demak, mavzuni cho'zmaymiz va albatta azizlar, Gubkina bo'lgandan keyin prinsipialni men rus tilida ushbu masalani tushuntiraman. Albatta anchadan beri rus tilida tushuntirmaganman, balki kamchilik bo'lishi mumkin. Rus tilini biladiganlar uchun bundan oldindan uzr so'rayman. Lekin bu prinsipial narsa, ya'ni Gubkinga kirmoqchimisiz, demak siz rus tilida masalalarni yechishingiz kerak va rus tilida ularni tushunishingiz ham kerak. 88-chi masalani o'qiymiz. Kamin брошенный вертикально вверх дважды был на одной и той же высоте спустя 0,8 и 1,5 секунд после начала движения, чему равна эта высота? Азизлар, бу масала ўхшаш экан, майли таржима қилиб бераман. Тош юқорига қараб вертикал юқорига қараб отилаётган экан ва у бир хил сатҳдан 1,08 ва 1,5 секунд вақт оралиғида ўтаётган экан. Shu holatda bizda balandlikni toping deyotgan ekan. Endi bu yoqqa faqatgina rus tiliga qiziquvchilar qarashi mumkin, lekin albatta masalaning yechimi qiziq bo'lganlar uchun ko'rsangiz ham bo'ladi. Gubkina, 88-chi masala. Значит, дано у нас. Дано. Значит, T1 у нас 0,8 секунд. Т2 у нас 1,5, 1,5 секунд. И у нас спрашивает высоту прохождения этого мяча или тела в эти моменты.
Значит, тело было брошено вертикально вверх v нулевой скоростью, и оно прошло вот этот уровень, вот эту высоту, можно сказать, h. И после этого дальше двигалось и вернулось к этой же точке. И в начале, то, что первый раз, когда прошло, это было 0,8 секунд от начала движения, а когда второй раз прошло, то это было 1,5 секунд. Вот, и у нас спрашивают вот эту высоту. Думаю, всем понятно это условие задачи. Дальше. Как мы этим будем решать? Многим кажется, что черновца очень тяжелые, все такое, но эта задача, если обратили внимание, это в конце этой темы. То есть движение тела под действием силы тяжести. И многим кажется, которые уже решают этот сборник, им кажется, может, блин, такой, как его, сложная задача, но на самом деле не так. Значит, обычную формулу напишем. H равен H от T. Равен, значит, V нулевой, T 1 пишем. Минус 5t1 в квадрате. И второй раз то же самое. Угу. V нулевой t2 минус 5t2 в квадрате. Значит, если учитываем то, что h1 и h2 они равны, и они равны, соответственно, h, то можно заменить их с h. И перепишем это все уравнение. t1 минус 5t1 в квадрате, h v нулевой t1, давайте сразу это значение поставим вместо этого, t1 у нас 0,8 секунд, 0,8 в квадрате, а v нулевой, второе это у нас t2, полтора в квадрате. Вот у нас получилась система уравнения. И мы теперь должны это решать. Просто приравняем вот это два уравнения, вместо h поставим. V нулевой 0,8 минус 5 умножим 0,064. Ага, и 0,005. Мы должны найти b, то есть скорость. V нулевой равен... 5. Просто уравнение будем решать, ничего такого. И делим на 0,7. У нас получится примерно сколько? Вот, вот так получилось. Пока так оставим, нам нужно найти h. H равен у нас... время мы знаем, просто поставим вот на это уравнение. Значит, 5 умножено на 2 и 3. 0,8. Минус 5 умножено на 0,8 в квадрате. H равен. Вынесем за скобку. Угу. 2,3 минус 0,8. Полтора. Полтора. Угу. 6 метров. Вот, друзья, у нас получилось 6 метров. Демек, дуслар, көргеніңізде оқшас масала. Тоғыры, бұл ерде біраз сізге қиын тілші мүмкін. Леген жүнді қамасын, оңды формулаға 2 мартта 2 қыл qiymatlarni qo'yib yubordik. H ga H1, H ga teng edi u va T1, T2 larni qo'yib yubordik bir xil formulaga va tenglashtirib yubordik. Juda ham oson va ushbu tenglamalar sistemasini yechib chiqdik. Ana shunaqa do'stlar, juda ham oson. Shuning uchun noto'g'ri tushuncha kallangizda, miyangizda hosil bo'lmasligi kerak. Ya'ni chernovtsan deysam, men Gubkinga kiraman yoki boshqa. Chernovtsansiz ham juda ham oson kirish. Chernovtsan bu
yetişib kerak. Agar sizga umuman kitob yechadigan kitobingiz qolmagan bo'lsa, to'plamni 1-2 marta yechib chiqqan bo'lsangiz, unda siz bemalol chernot sandi yechishingiz mumkin. Lekin agar siz to'plamni yechmasdan birdaniga chernot sandi yechish boshlasangiz, bu juda ham katta xato. Buning natijasi siz tushkunlikka tushib qolasiz, fizika men uchun emas ekan degan fikrga kelib qolasiz. Shuning uchun maslahat bermayman. Shu bilan azizlar, bugungi darsimiz uzoq, darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga ushbu dars ma'qul bo'lgan bo'lsa, albatta o'z fikrlaringizni yozib qoldiring yoki shunchaki like bosing. Albatta agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmasini bosing. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.